Beparasat jo'ramiz kelgan yana. Tushasizmi yo shunday gaplashasiz? Tush. Nechi pul? Pul, puling ber. 22. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 24. 24? 24 mi, 23 mi? 23 ga. 20 yo 23. Buni mashinalari o'zi bir yil oldin yuradida. 10 200. Boya 10 000 deding-ku. Videoga olmasdan oldin. 10 000 dedi. 10 000 deding-ku. Nima videoga lekin 10 200 deding? Savdolashadi. Nechi pul qo'shay? 10 000gami? 10 000ga emas, 8000, 8,5 mingga nechi pul qo'shay? Olgan narxingni bilaman-ku, alam. 200 so'm bo'ldi, 10 000dan 200 so'm o'tdim, baraka. 9800. Ha. Biz qilyaptik, baraka. Alam, 8900 qo'y, baraka bor, baraka. Yo'q, endi qanaqa qilib? Bo'ldi, aytyapman. Bo'ldi, mana shu olim akam aytganlar. To'xta, bunday qilaman. To'xta, to'xta, bunday qilaman. O'rtada nima? Ha. Bo'ldimi? 8900. Ha, ber 8950, bar, baraka. Birodar akam, barakam, baraka. Berib yuborasanmi? 2023 mana shu tomon крыло da краска si bor, to'rtta yumshoq balonlar qo'yilgan, holatini ko'rib turibsizlar. Hech qanaqa kamchiligi yo'q. 95 ming halol пробег. И nasiya savdoga, xudo xohlasa, 550 dollar dokumentiga to'lamaysizlar. Sababi o'zim og'aynimni nomida 8950 dollarga oldik. Nasiya savdoga 10 ming dollar atrofida chiqadi. Naqd pulga bir 100 dollar foydasi bilan berib yuboramiz. Bunaqa variantlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizga obuna bo'lib, videoga bitta like bosib qo'yish esdan chiqmasin.